Hafta davomida qabul qilingan qonunchilikdagi yangiliklar bilan tanishing. Ijro hujjatlarini ijro etmaganlik uchun solinadigan ma'muriy jarima miqdorini belgilash tartibi takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga o'zgartirishlar va qo'shimcha kiritish haqidagi qonun bilan ma'muriy jarima summasi ijro hujjatida undirilishi belgilangan summadan oshishi mumkin emasligi belgilandi. Ilgari bunday norma mavjud emas edi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga kiritilgan o'zgartirish va qo'shimchalarga ko'ra bazaviy hisoblash miqdorining 10 baravariga teng yoki undan oshmaydigan miqdordagi summani undirish to'g'risidagi ijro hujjatini ixtiyoriy ravishda ijro etish uchun belgilangan muddatda qarzdor tomonidan ijro etmaslik. Fuqarolarga bazaviy hisoblash miqdorining 5 baravarigacha 1,650,000 so'mgacha, mansabdor shaxslarga esa 10 baravarigacha 3,300,000 so'mgacha miqdorda jarima solishga sabab bo'ladi. Ilgari jarimaning eng kam miqdori qat'iy belgilangan bo'lib, fuqarolarga bazaviy hisoblash miqdorining 1 baravaridan, mansabdor shaxslarga esa 5 baravaridan boshlab jarima qo'llanilgan. Raqobat to'g'risidagi qonun yangi tahrirda qabul qilindi. Qonun bilan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga kiritilgan o'zgartirishga ko'ra, raqobat sohasidagi vakolatli davlat organiga axborot taqdim etmaslik yoki o'z vaqtida taqdim etmaslik yoxud unga bila turib noto'g'ri ma'lumotlarni taqdim etganlik fuqarolarga bazaviy hisoblash miqdorining 3 baravaridan 10 baravargacha 990,000 so'mdan 3,300,000 so'mgacha, mansabdor shaxslarga esa 10 baravaridan 20 baravargacha 3,300,000 so'mdan 6,600,000 so'mgacha miqdorda jarima solish sabab bo'ladi. Ilgari fuqarolarga bazaviy hisoblash miqdorining 3 baravarigacha, mansabdor shaxslarga esa 5 baravarigacha jarima qo'llanilgan. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining ayrim hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish, shuningdek, ba'zilarini o'z kuchini yo'qotgan deb hisoblash to'g'risidagi Prezident farmoniga kiritilgan qo'shimchaga ko'ra, Qoraqalpog'iston Respublikasida doimiy yashaydigan hamda umumiy o'rta, o'rta maxsus va professional ta'lim tashkilotlarini tamomlagan yoshlar uchun 2023-2024 o'quv yilida davlat granti asosida qo'shimcha 3000 ta o'rin ajratiladi. Bunda soha va tarmoqlarning oliy ma'lumotli kadrlarga bo'lgan ehtiyoji aniqlanib, oliy ta'lim muassasalari va ta'lim yo'nalishlari kesimidagi takliflar O'zbekiston Respublikasi ta'lim tashkilotlariga qabul qilish bo'yicha davlat komissiyasiga 2023 yil 20-iyulgacha taqdim etiladi. Xalqaro shartnomani tasdiqlash to'g'risidagi prezident qarori bilan O'zbekiston hamda Sloveniya Respublikasi hukumatlari o'rtasida iqtisodiy hamkorlik to'g'risidagi bitim tasdiqlandi. Mazkur bitim 2023 yil 8-fevral kuni Toshkent shahrida imzolangan. Investitsiyalar, sanoat va savdo vazirligi ushbu xalqaro shartnomani amalga oshirishga mas'ul bo'lgan vakolatli organ deb belgilandi. Vazirlar Mahkamasi hamda tegishli vazirlik va idoralarning rahbarlari ushbu xalqaro shartnoma kuchga kirganidan keyin uning qoidalari amalga oshirilishi ustidan belgilangan tartibda nazoratni ta'minlaydi. Ma'muriy islohotlar doirasida oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar sohasida davlat boshqaruvini samarali tashkil qilish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori bilan oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar sohasida bir qancha yangiliklar kiritildi. Endilikda abituriyentlar to'plagan balliga qarab oliy ta'lim muassasalari, ta'lim yo'nalishi va shaklini tanlashi mumkin bo'ladi. Belgilanishicha 2024-2025 o'quv yilidan oliy ta'lim muassasalariga kirish imtihonlarini topshirish avval test, so'ng tanlov tamoyili asosida tashkil etiladi. Hamda abituriyentlarga test sinovi natijasida to'plangan balidan kelib chiqib, oliy ta'lim muassasasi, ta'lim yo'nalishi va shaklini tanlash imkoniyati yaratiladi. Umumta'lim fanlaridan xalqaro imtihon natijalari bo'yicha sertifikatlar davlat oliy ta'lim muassasalariga qabul qilishda inobatga olinadi. 2023-2024 o'quv yilidan akademik litseylarga o'quvchilarni qabul qilishda yozma imtihon asosida dastlabki saralash bosqichi bekor qilinadi. Kollej va texnikumlarning ta'lim dasturlariga davlat granti asosidagi qabul ko'rsatkichlari 2 baravarga oshiriladi. Abituriyentlarga davlat granti yoki ta'lim yo'nalishi ustuvorliklaridan birini tanlash va tanlagan ustuvorligi bo'yicha bakalavriat ta'lim yo'nalishlari ketma-ketligida tanlovda ishtirok etish huquqi beriladi. Talabaning ta'lim yo'nalishiga mos startap loyihasi hamda ratsionalizatorlik g'oyasini bitiruv malakaviy ishi va magistrlik dissertatsiyasi sifatida himoya qilish amaliyoti joriy etiladi. Oliy ta'lim muassasalari talabalarning iqtisodiyot tarmoqlari korxonalarida haq to'lanadigan qisqa muddatli maqsadli ishlab chiqarish amaliyotlari tashkil etiladi. Qonunchilikdagi muhim yangiliklar bilan Adliya vazirligining huquqiy axborot Telegram kanali orqali tanishib borishingiz mumkin.